yevropalik <imdurbalik> olimlarni hayratlantirgan narsa piri raisning xaritasidagi mana yana bitta xaritalar bor ha mayli shuni nima qilaylik yevropaliklarni hayratga solgan narsa qarang xarita tuzilgan paytda hali amerika kashf etilganligi bilan hali amerikani amerika ekanligini hali hech kim bilmaydi ya'ni u hindiston deb yurishgan <imdur> hali janubiy amerika umuman deyarli kashf qilinmagan haligi ay kecha aytdimku o'sha pizarola haligi ko'rteslar hali ishhol qilib bo'lmagan janubiy amerikani hali hech kim bilmaydi qirg'oqlar haqida to'liq ular faqat markaziy amerikani biladilar hozircha hmm. o'sha hozir o'sha boya aytdim bagam orollari cool. antila orollarini hmm. biladilar keyin markaziy amerikani janubni shimolni hali hech kim yaxshi bilmaydi lekin lekin piri piriraisning xaritasida qarang atlantika okeanining janubiy qismi yevropani to'liq hamma qism pirine orollaridan tortib skandinaviyagacha g'arbiy afrika qismlari va braziliya qirg'oqlari mukammal tasvirlangan bu xaritani bemalol dunyoning yaxlit ilk mukammal geografik xaritasi deb atasa bo'ladi ajoyib tasavvur qiling hali kartografiya yo'q u paytda ilm hali yevropada keyingi xaritalarniha keyingi xaritalarni ham ko'rsating hatto bir ming besh yuz yigirma sakkizinchi yilgi tuzgan xaritalarida piri rais mana qarang antarktida arktikalarni tasvirlagan <laughs> bu mutlaqo fantastika e, bundan tashqari qarang bir ming besh yuz yigirma sakkizinchi yil tuzgan xaritalarda pokiston hindiston grenlandiyadan hatto kubagacha tasvirlangan ajoyib <laughs> bir ming besh yuz yigirma olti hali grenlandiya nima endi to'g'ri yevropaliklar biladi u yerni vikinglar lekin uni xaritasi qanday qilib chizilgan chizilishi mumkin u paytda e, mana yaqinda amerikalik geograf muhandislar ya'ni e, muhandis kartograflar bu olimlar blanshet e, melleri va uolterlar guruhi piri raisni mana shu tadqiqot ishlarini olib borishgan olimlarni gapini aytyapman shu olimlar piri raisning xaritalarini tadqiqot qilar ekanlar bu xaritalarni koordinatalari nihoyatda aniqlik bilan ishlanganligini hmm. aytadilar koordinatalar nihoyatda aniqlik bilan ishlangan hozir ham mana ko'pchilik koordinata nima ekanligini bilmaydi piri koordinatalar kordinatalar vaqda besh yuz yil oldin bu mana shu koordinatalar yordamida amerika arktika va antarktidani ham yaxshi tasvirlagan eng hayratlanarlisi deyapti o'sha amerikalik olimlar yigirmanchi asrda qutubni tadqiqot qiluvchi olimlar tomonidan zo'rg'a aniqlangan qarang yigirmanchi asrda tadqiqotchilar qutub tadqiqotchilari zo'rg'a aniqlangan ikki kilometr muz ostida qolib ketgan Iı, modalar qirolichasi yeri ya'ni земля королева mod degan orol bor u muzni tagida u ikki kilometr muzn tagidapiri rais rai shuni tasvirlab bergan uni qanday tasvirlagan demak yo fransuz nimasi mutaxassisi ser yutennin aytishicha demak piri yoki shu darajada mukammal bir qandaydir ilmlar bo'lgan yoki o'sha paytda bu joylar hali muzlamagan yoki buyuk muzlash davri o'sha paytda endi unisida ham bunisida ham pir bilishi u yerda qanday borgan u sovuq joylarga tasavvur qiling u kemalar hali paraxod bo'lmasa u yerga qanday bu borgan shunaqa muzli joylarga ixtiyor <laughs> aka ha bulardan kimdir foydalanganmi o'sha aytyapmanku yigirma to'qqizinchi yil buni sultonni nimasi tasodifan ko'rib qoladi muzeyda turibdi buni Çir, chirib yopibdi muzey suratni bo'ylashganmi o'ylashganmi deymanda bilmasak endi u ko'rib hayron qolib bu qachon chizilgan desa keyin yaxshilab qarasa yozib qo'yilgan bir ming besh yuz o'n uchinchi o'sha <laughs> davr to'rt yuz yil oldin demak mana qarang oе ko'p narsalar bizda shu bir ming besh yuzinchi yillarda yakunlanadida shunday shunday mana ikkinchi renessans deymiz temurliklar davri undan hmm. keyin mana bir ming besh yuzinchi yillardan keyin qandaydir bir ming olti yuzinchi yillarda total orqaga ketish boshlanganga go o'xshaydi menimcha ham shundayda o'sha boyagi buyuk geografik kashfiyotlar bizga ularga ijobiy bizga salbiy ta'sir qildi o aka hmm. keyin bu yerda baribir shunga bar, aylanib kelaveramiz kitob bosmadan chiqarish yevropada ommalashdi gutenberg bizda taqiqlandi bizda taqiqlandi <laughs> mana bir ming besh yuzinchi yillar masalan xarita oşu... bizda tuzilyapti lekin ular foydalanib ket kim foyda <laughs> chunki bu xaritalarni ko'paytirish kerak albatta uni takomillashtirish kerak yana endi buni qarang buni taqdirini qarangda meni asabim jahlim chiqqan narsa buki piri raisni mana shuncha xizmatlari bor qarang shuncha bu odam ne ne işte, o'sha allomalar allomasi dengizlar ilmining bitta nimasi piri o'zipi nomi ham hatto uh, bu kishiga hozir turkiya respublikasining o'n lira banknoti borku shuni orqasida piri raisimiz piri raisning nimasi xaritasi tasvirlangan hozir o'n lira turkiya respublikasini mana muhtasham yuz yil degan film bor ko'rgan bo'lsalaring shunda piri raisni bir uh, obrazini ham berishgan uh, turk aktyori rizo uh, aklar degan odam ijro etgan hatto xalqaro astronomik uh, astronomlar ittifoqi ikki ming o'n to'qqizinchi yil o'ttizinchi may kuni pluton sayyorasidagi tog'ni nomini ham piri rais deb ataydilar hatto video o'yinlar ham bor piri rais ana <laughs> mana bu nimalar yoshlar yaxshi biladi o'sha piri rais haqida alohida bir o'yinlar ham eng nimasi qarang piri rais shuncha xizmat qilyapti hatto o'sha portugallardan malakkani hatto qamal ka, qilib ana ular qilib bu kishi qilyapti ammo ha uzr malaka haqida nima piri raisni nimada qatl qilishyapti sakson to'rt yoshida o'sha <mIR> e, nimada basrami hokimi buni e, valiysi qatl qilyapti ya'ni uni yani qo'llab quvvatlamagani uchun siyosiy fitnani qurboni bo'lyaptida shunday ulug' allomani sakson to'rt yoshida qatl qilyapti qanday <mIR> qilib keyinqanaqa qilibqanaqa qilib rivojlansin u bu ne ne nimalarga dunyo e, faniga rivojlantirib rivoj beryaptiyu bu odamni o'sha nimalar qatl qilishyapti basra a basra basra nimasi voliysi qubadu poshsho degan odam buni qatl qildiryapti mana xuddi mirzo ulug'bekni samarqandda e, kallasini olishdi ali qushchini quvib solishdi piuyoqda qatl qilishadi albatta bunaqada rivojlanmaymiz judayam <coughs> <coughs> albatta lekin turklar bu bilan endi cheklanib qolmaganlar boshqa nimalari ham bo'lgan endi buni o'zi turk o'sha nimasi haqida biroz keyinroq bir yana ko'rsatib bo'lar ekan haligi chalabi degani qanot ham nima uchadigan apparat ha mana o'n lirada ko'rdingiz xaritasi berilgan mana turk lirasi yo'q ixtiyor aka bizchi abadiylashtirish bo'yicha ishlarni joyiga qo'yamiz yo'q qo'yamiz ha lekin tirikligida tirikligida qadriga yetmaymiz va uning ilmidan foydalanmaymiz